Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi. Amerika ovozi studiyasida men Odil Rozaliyev. Bugun 28-may, dushanba. Washingtonda Everett uyi nomi bilan tanilgan imorat Turkiyaning AQShdagi elchisi qarorgohi bo'lib, bir paytlar bu uyda Amerika jazz va pop musiqasi sadolariga o'zgacha jilo bergan Atlantic Records ovoz yozish studiyasiga asos solgan turk millatiga mansub aka-ukalar yashagan. Aytish joiz, Amerika musiqa madaniyatida chuqur iz qoldirgan Nesuhi va Ahmet Ertugun Istanbulning Uskudar mahallasida joylashgan. 1750-yillarda Buxorolik hojilar tomonidan qurilgan va Naqshbandiya tariqatiga mansub o'zbek darvishlari takasi hududida dafn etilgan. Ularning otasi Mehmet Munir Ertugun Turkiya Respublikasining AQShdagi ikkinchi elchisi bo'lgan. Ertugunlar Markaziy Osiyodan chiqqan shayxlardan birining avlodi hisoblanadi. Washingtonning elchixonalar joylashgan ko'chasidagi Everett uyida Turkiyaning hozirgi elchisi yashaydi. Imoratni salkam 100 yil avval badavlat tadbirkor Edward Everett qurdirgan. Biznesmen 1929-yilda vafot etganidan so'ng uyni Turkiya hukumati avval ijaraga oldi, so'ng hamma mebellari bilan xarid qildi. 1935-yili Turkiyaning Washingtondagi ikkinchi elchisi Mehmet Munir Ertugun oilasi bilan shu uyga ko'chib kirdi. Elchi va uning o'g'illari Ahmet va Nesuhi jazz musiqasini sevardi. Elchi Munir Ertugun va uning farzandlari jazzning eng katta muxlislari edi. Elchixonada jazz tadbirlarini uyushtirib, Amerika jazz musiqasining ko'zga ko'ringan ustalarini, nafaqat oq tanli, balki qora tanli musiqachilarni ham taklif etishardi. O'sha payt Amerikada irqqa qarab ajratish kuchli edi va turk elchisining bu harakatlari o'sha davr uchun jasoratdek bir ish edi, deydi Turkiyaning hozirgi elchisi Sardor Qilich. Bu hol ayrim qudratli siyosatchilarga yoqmasdi. Janublik bir kongressmen elchi Ertugunga xat yo'llab, qora tanlilar elchixonaning old eshigidan kirishganidan noroziligini bildiradi. Elchining javobi shu bo'ldiki, Turkiya uchun ular Amerika jamiyatining teng huquqli fuqarolari va barcha mehmonlar old eshikdan kirishga haqli, deydi Sardor Qilich. Aka-uka Ertugun ulg'ayib, Atlantic Records ovoz yozish studiyasiga asos soladi. Studiya ayrim san'atkorlarning yuksalishida yordam berdi va ular o'z navbatida Amerikada rock and roll, jazz, rhythm and blues musiqalarga yangicha mohiyat bag'ishladi. Qora tanlilar turk elchisining uyini Washingtondagi eng xavfsiz joy deb bilgan. Elchining bunday munosabatidan yevropaliklar ularni va qora tanlilar musiqasini hurmat qilishini tushunishgan, deydi Afroamerikaliklar tarixi muzeyi xodimi Jon Whittington. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondagi studiyamizdan men Odil Rozaliyev. Xayr, aman bo'ling.